81 ming yurgan Cobalt avtomat korobkamizga EcoSport programmasini 4-3 pakalini gazga mujallab qilib berdik. Mitanga, ya'ni undan oldingi holatda ham o'zi programma bo'lgan, lekin nu akamiz o'zi podyomga ko'p chiqar ekanlar, qiynalyapti mashina, oborot ololmay bo'g'ilib qolyapti dedilar. Programmasini chitina qilib ko'rganimizda programmada yaxshigina kamchiliklar bor edi. U kamchiliklarni biratulasiga to'g'rilab yengil yuradigan, eskorlar ham hali almashtiradigan, skordan skorga kech o'tmaydigan qilib oborotlarini, rasxodlarini normallashtirib, EcoSport qilib programmasini yasab tayyorlab bo'ldik. Undan tashqari bunga akamizga video registratorlari bor ekan, video registratorlarini ustunovka qilib berdik. Undan ham tashqari avtozapusk funksiyasini ishlatib berdik, ya'ni masofadan turib o'zini shtatni pulsizda quflashda bosib bagajnikda ushlab turgan holatimizda mashinamiz o'zi sira zavod bo'ladi. 10 minutda avtomatik uchadi, 10 minutdan oldin chiqadigan bo'lsalaring eshikni ochib zamok joyiga o'tsalaring bu haydab ketish imkoniyati bo'ladi. Bu programma через programma orqali bo'ladi, hech qanaqa bir simla kesilmaydi, ortiqcha vaqtlaringiz ham olinmaydi. Uzoq 20 minut, 25 minut, yarim soat oralig'ida sizlarning ishlaringizni sifatli va a'lo darajada bitirib berishga harakat qilamiz. Bemalol kelaverasizlar.